Mana, do'stlar, sizlarga bitta narsani ko'rsataman. O'zbek qanday pul topishini. Mana, o'zbek qanday pul topadi. Hayotini xavfga qo'yib, bola chaqasini boqish uchun mana shunday pul topadi o'zbek. Belimizga baylab olib, bu yoqdan ushlab turibmiz. Qor tepada qor kuryapmiz. Zavodda, Sankt-Peterburgda. Bugun 19 yanvar. Mana. Mana. Mana qanday qor, qanday bola chaqa boqadi o'zbek. Like bosing, like. Mana narki tomda mana jo'ralarimiz. Mana o'zbek qanday non topadi. Like bosinglar, подписка bosinglar, o'zbeklar ham ko'tarilsin mana. Qanday non topish oson emas o'zbekka. Salomat bo'ling, xalqim.